Soft Academy o'quv markazimizda Ramazon oyiga katta skidlarni e'lon qildik. Agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, Uzum va Wildberries kurslarda, Rossiyada bo'lsangiz, Ozon va Wildberries kurslarda bizning kursimizda o'qib, biznes sirlarini o'rganishingiz mumkin va O'zbekistondan, Qirg'izistondan hamda Xitoydan olingan optim tovarlardan foydalanib, biznesingizni yuritishingiz mumkin bo'ladi. Xitoyda bizning jamoamiz a'zosi bor va zavodni o'ziga borib, Xitoy tilida gaplashib, eng arzon narxlarda Rossiyaga ham, O'zbekistonga ham tovar jo'natib berish imkoni bor va arzon narxda tovar olib ko'proq foyda olish imkoniga ega bo'lasiz. Ramazon oyida bizning o'quv markazimizda biznesni o'rganib 30 ta millioner shogirdlarimiz qatorida bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz muxlis, tergovchilar Moskvadagi teraktda Ukrainaning qo'li borligini tasdiqlashdi. Moskva yaqinidagi Krokus City Hall konsert zalidagi qurolli hujum bo'yicha tergov ma'lumotlari teraktda Ukrainaning aloqadorligini tasdiqladi. Biz Krokus ishi bo'yicha tergov qilayotganlardan olgan ma'lumotlarimizni buni tasdiqladi. Ayni paytda xavfsizlik xizmati Ukrainaning ishtiroki haqida yoki yo'qligini yana bir bor tekshiradi. Lekin hozircha Ukrainani ayblashga asosimiz bor. Uni qo'shimcha qilishcha janglar tashqi yordamsiz bunga jazm eta olmasdi. Albatta, islomchilarning o'zi bunday teraktni tayyorlar olishmaydi. Ularga yordam berildi va biz ushbu fojiada Ukraina izlarini ko'ryapmiz. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin ham buni aytib o'tdi, dedi u. Avvalroq Bortnikov terakt vaziyatini silkitib, Rossiyada vahima uyg'otish uchun G'arb razvedkasi xizmatlari va Ukrainaga kerakligini aytib o'tgan edi.